Bo'sh butilkalar juda ham foydali, ayniqsa oxirgisi. Bu juda amaliy. Plastik butilkani yarmiga kesing, tish pastasi, tish cho'tkasi va sochiqni o'rang. Endi siz bemalol ziyoratga chiqsangiz ham bo'ladi. Bo'sh yog' butilkasini kesing, ikkala tomoniga simmetrik teshik qiling, ustiga hojatxona qog'ozi rolini qo'ying va ichidan tayoqcha o'tkazing. Uni vannaxonaga osib qo'ying va endi hojatxona qog'ozini ho'l bo'lishidan xavotir olmaysiz. Qo'y ichagini butilka teshigini yarmiga joylashtiring, bir uchini butilka bo'yniga kiydiring. O'rnagandan keyin kranni yoqing. Shu tarzda ichakni bir vaqtda o'zida yuvish va ichkariga joylashtirish mumkin. Siz ichakni ichki qismini osonlikcha tozalashingiz ham mumkin. Bu juda ham foydali bo'ldi. Agar qozon qopqog'i tutqichini sindirib qo'ygan bo'lsangiz, xavotir olmang. Ichimlik butilkasini toping, butilka qopqog'iga qaychi bilan teshik qiling. Butilkani yuqori qismini kesib oling. Kesilgandan keyin u shunday ko'rinadi. So'ng butilka qopqog'ini qozon qopqog'iga bint yordamida mahkamlang. Nihoyat butilkani yuqori qismini burab yopib, ushbu tutqich aksidan ham yaxshiroq bo'ldi. Ko'proq foydali layfhaklar uchun menga obuna bo'ling.